ekonomik va past gazlarda ham ishlayotgan ekan, tavsiya beramiz. Hamkorlarimiz tomonidan Fixman kotyoli, kondensatsion kotyol, oldingilar Xitoyda ishlab chiqarilgan kotyol deyishsa bezib turishardi. Bu hozir unaqa kotyollar juda ham sifatli. Faqatgina tashqari ko'rinishi emas, ichki ko'rinishini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Qaranglar akalar. Krishkasida ham polniy shum izolyatsiyalar qilingan va korpus yon qismlari shum izolyatsiyalar qilingan. Bu degani 55 desibel, ya'ni umuman bez shumli, ovozsiz ishlaydi. Ovozi pasti bilinmaydi ham. Keyin qaranglar, yana ahamiyat beradigan joyi mana bitta mana trubkalari medniy ishlangan ekan. Juda ham zo'r degani bu. Bu yoq tomonda ham mana medniy. Trup xodovoylari ham latunda. Va yana bitta bilmaganlar uchun aytib ketaman. Kondensatsionniy kotyol nima vazifani bajaradi? Mana shu joyi kondensat qozoni hisoblanadi. Bu gaz yoqqandan keyin gazni ugarini dimoxoddan qaytarib chiqarib olmaydi. Gazni ugarini ham qayta ishlab chiqarib, parqib chiqarib oladi. Shu uchun ham bu kotyollarimiz ekonomik hisoblanadi. Ko'pgina joylarda qo'yilyapti, maqtab qo'yishdi, ancha ekonomik va past gazlarda ham ishlayotgan ekan, tavsiya beramiz. Xarid qilsanglar bo'ladi.